Bismillahirrahmanirrahim. Hammaga assalomu alaykum. Mahallakum kanalga xush kelibsizlar aziz va bugun sizlarga Andijonda Jahon bozorida mebel qatorida oshxona mebellari ko'rib turganingizdek, oshxona mebellari narxlarini chiqarib beramiz. Yangiliklari juda ham ko'p, narxlarda ham xudo xolasa ham yomonroq qilib berishadi. Qiziqtirgan savollar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldiringlar. Xohlaganlar Telegramga yoki pastdagi raqamlarga aloqaga chiqinglar. Avvalo kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Chiroyli tarzda obzorimizni boshlaymiz. Xudo xolam nasib qilsa, qana bismillohni aytib. Ustamxon tuzimsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizlar yaxshimisiz? Chachmasdan ishni chiroyli chiqqan ekan. Bir xudo xolasaki, rossiyskiy mokri tsvetdagi laminatdan tayyorlagan mebelimiz aka bu. Rasmiri 3 metr. Hop, deb o'ng tomonni shkaf qilganmiz aka buni. Hop, chap tomonga rakvina bu yerga gaz plitasini joylashtirib berganmiz aka. Bo'ylari? Hop, balatligi aka ofshi 230 bo'lgan balatligi. Usti rossiyskiy stalishnisi, orqasi granit bo'lgan aka. Granitmi? Qafilmas, orqalari ham granit bo'lgan aka. Hop, endi buni narxi keladigan bo'lsa aka, narxi 8 million so'm, mana shu turishi. Turishi. Moykasi, smesijalar, sushilkasi bor. Bu yerda gaz plita vitishkasi bor aka. Vitishkalarigacha bor. Mana shu turishi. Endi pagonni metriga aka 2 million so'mdan tushadi. Mebelimiz 2 million so'm ichida moykasi, smesitali, sushilkasi ichida bo'ladi aka. Sushilkasi bo'lib, moychakamiz bor. Mana sushilkasini ko'rsatib beraylik aka. Ko'rsatib qo'yaylik. Idishda o'tgan masalan, pastida doskasi bor, suv tushib, bunda aka suv oqadigan bo'lsa, bu patn suvga oqadi, bemalol to'kib yorsa bo'laveradi aka. Shunisi ham ko'pchilik qayga oqadi deb o'ylash mumkin-da, qayerdan tushsa. Chekalari ham 100% poxi bo'lgan, qana aka. Ular suv o'tkizmaydi aka ichiga. Keyin ko'chib ham ketmaydi aka. Ruchkalari ham zo'r ketmaydi. Ruchkalari ham temirli ruchka aka. Ruchkalarimiz Xitoy. Ruchkalar Xitoy. Naqto. Tushunarli. Chiroyli narsa ishlanibdi. Moyka ham xudo xolasa yaxshisidan. Ha, moyka ham aka, haligi yumaloq moyka ichida emas, to'g'richa moykani ichida qilib beramiz, metrning ichida. Rostdan. Agar moykalarni o'zim olib beraman desa, metrning narxlaridan tushib beramiz aka. Xudo xolasa. Okay, obshi hisobidan chiqarib yuboramiz aka. Smesitli ham ichida bo'ladi? Smesitli ham ichida bo'ladi bular aka. Shu narx hozir aytilgan. Agar pagonni metrga hisoblansa qanaqa bo'ladi? Ha, mebel o'zini 1 800 000 so'mga hisoblab qilib beraveramiz. 1800 000 so'mga bitta go'zal qilib ishlangan. Hozir shuni olib borib o'rnatib ishlatsa bo'laveradigan holat degan, demak. Nasa bo'ladi. Muammo bo'lmaydi. Kimga ma'qul kelsa, aka, 8 million so'mga o'sha joyga olib borib qo'ydirtirib beramiz buni. O'rnat berishlari bilan. O'rnat beramiz, dastavkasi ichida bo'ladi. Tushunarli. Qayergacha endi o'rnat berish? Vodiy ichida Toshkentgacha, aka. Toshkent viloyatidagi qo'yib beriladi va uni yo'g'iga vohalardan chiqiladigan bo'lsa, yo'l pullariga ozgina hisob-kitob qilib gaplashamiz, kelishamiz. Kelishiladi, ha? Tushunarli. Masalan, qarangda, rasvetkalari so'rasa, masalan, ranglarini tavsiya qila olasiz, mana bunda. Ha, ranglarini aka o'zgartira olamiz. Xonadagi rangidan bor. Mebelning svetlari bor aka buni. Masalan, siri bu to'qog'i, ochiqroqlari bor aka. Ochiqranglar. Ranglarini masalan, joyini ko'rsatsa, joyiga moslab ham tavsiya qilamiz aka ranglarini. Aslida ko'proq joyiga moslansa, rangi chiroyliroq tushadi-da. Tushunarli. Endi qarangda, zakaz berilsa, boshlanishi qanchadir zakat berish kerak. Videoni boshdan so'rab olaring. Ha, aka, xo'p, joyni bor o'chkaymiz, chizmalarni chiqaramiz, pullarni gaplashganimizdan keyin 50% zaklat beriladi. 50% kelishilgan summadan. Keyin necha kunda tayyor bo'ladi? Ish katta. Bular tayyor bo'lishi aka, xo'p, 1 haftadan 1 hafta 10 kun. Xo'p, endi hali anaqada uzoqroq masalan Toshkentlarda bo'ladigan bo'lsa, bitta bir 15 kungacha cho'zilishi mumkin. 15 kun. Ashu gaplashayotgan paytda aytamiz, o'rtacha srednyi 10 kunda bo'ladi aka, mebel tayyor bo'lishi. Katta kichikligi ham qaraladimi? Katta kichikligi ham qaraladi. Shuni hisob, endi masalan joy kattaroq. Masalan, manzilimiz sal uzoqroq bo'ladigan bo'lsa, 15 kun hisobini olib aytamiz, chunki 1 kun 2 kun ozgina zaddash bo'lib qolishi mumkin baribir. Yo'lni hisob bo'ladi. Shuni hisobini olib va'da beriladi. Xo'p, tushunadim. Aytilgandek, ranglarni ham xohlaganinglar ranglardan qilib bera oladi. Albatta, kataloglarimiz bor, deyapti. Xohlagan, masalan, bundan boshqa fasonlarni ham mana ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Mana mana yengilroq variantimiz bor aka, 2 yukro razmerida. Xo'p. Usti buni ham rossiyskiy stalishnisi, orqasi aka kafel bo'lgan buniki. Bu kafellik. Xo'p, narxi 3 metrlik bo'lsa, bu aka 2 yukro bo'lgan. Bu yerda gaz plita tushaveradi, vitishka tushaveradi. O'rnatib beraverasiz, anaqa tesh beraverasizlar, so'rasiz. Ha, tesh beraveramiz. Gaz bilan vitishka ham bor desa, razmetlarni aytsa, tesh qo'yib beraveramiz aka bunga. Qarang, kafelni ko'pchilik tushib ketmaydimi deydi. Garantiya beriladi bunga. Bular garantiya beraman aka. Agar tushib ketsa, men boshqatdan bosib beraman aka, besplatni qilib. Chunki buni dispiga aka
20 de basamız da bulardı. Ha, 20 var. Bulardı, 3 fazla oluyoruz. Rakünası, bir tane rakünası içi de bulardı bulardı. Yumalar rakünası. Asıl rakünası? Hı. Aha. Rakünası da gördüm. Simsiteli yok. Rakünası, yok, simsiteli yok rakü bulardı. Suşulkası çift. Yok, suşulkamız da yok. Bulardı tepasını polka koyduğumuz. Demek ki hamyon babplan iş, lakin... Sıfatı zor rakü. Bulardı ama sana çekez polka koyduğum, bulardı köçmeydi bana. Demek ki huttaşında işletin ya mı sonra? Ha, nispeten yukarı işletildi. Hakkı, çünkü pulyam cura. Anca cura da kalır. Hakkı, bulardı nakı hakkı 3 milyon 700 milyon. Ne? 3 milyon 700 milyon. Turuşuyor? Nasıl turuşuyor? İyi. Şey zor. Razmere 240, balatıgi 210. Hakkı. Şey zor nakı olsun. Bu ne hakkı? Vodiyi böyle bir etkiz bir anı. Ben onu alakaya çıkışı orada. Hakkı. İşte katta zor hakkı. Azla zor variant böyle yaptı. Ama katta yine aşonomiye böyle. Bir de narsası var hakkı. Eğer mesela domga bu polis mümkün. Joyga oborilganda. Mesela yığıp, boşkattan yığıladığın bosa, buzu boşkattan yığıladığın joy bosa, bunlar da üstüge pul koşular. Yok e? Ha, en kop joyda son ofkasını kıberaman degen sandıydı, bunu maşinaya obağa koyberamız, eğer obağda buzu yığıladığın bosa, onge alakada özgüne pul koşular. Haa, ayet koş joyda ne kereydi, haa, unaka bosa. Menem bilmezsin, mesela özüm için fakti boldu, 3.700'ye verirler. 3.700'ye verirler, hake. Vadi içi obağa bunu atıver miyim? Vadi içi obağa koy veririm. Vurdu yapıyor. Lavz lavz. Daha sonrası. Kaç işimiz indi? Bu işimiz var. Bu variantta akril variantı. Hake bu. Bu işte akril variantı. Mebeni süveti bu. Hake. Kaç tane firma tozu akril. Çekeleri pırı koyuyor. Plasması kromke. Bana oşam oşaları vakum. Hake. Öz tortladı. Münge turuçayım uyku unutkanız. Simisiteli bu. Tepası suşulkası bu. Hake. Oşam oşaları vakum. Hake. Razmeri 3 metreli yaki. Nakhe keladigan bo'lsa yaki, mebelni o'zi 6 million 600 ming so'm bo'ladi. Moyka smetsiti sushulkasi bilan. Vichkasini qo'shadigan bo'lsa yaki, vichkasiga 700 ming so'm qo'shiladi. 7 million 300 ming so'm bo'ladi yaki. 300. Hisobda. Buni ham aslida dastavka qilib beramiz yaki. Bu yerda gazpilda duxovkan joyi bor, bular ichida emas. Agar aytib o'tish kerak bo'lsa, qo'shib ber desa, qo'shib beramiz. Yoki o'zida bo'lsa, kesib ochib beraveramiz yaki bular. Qo'shib bersa hisoblab berib yuboradi. Qancha bo'ladi? Qaysi bir gazpultadan tanlasa, narxini qo'shib beradi. Biz qo'yib o'rnatib beriladi. Orqalari kafel ekan. Bu xohlaganlarga granit. Qarang-da, hozir granit yoki kafel tanlasa narx o'zgaradimi? Granit yo'q, narx o'zgarmaydi. Bir xil bo'ladi. Xohlaganga kafel, xohlaganga granit. Rangi o'zgarsa ham narx o'zgarmaydi. Yo'q, o'zgarmaydi. Endi haligi kafelimiz 120 lik granit deb turibsa, bunga qarab keyin narx qo'shiladi. Unsiz boshqacharoq. U qimmatroq bo'ladi. Agar u granitdan desa, keyin o'zgaradi. Agar kafel bilan bu granitlardan bo'lsa, narxida o'zgarish bo'lmaydi, aka. Tushunarli. Keyin insa aytay aka, xo'p, mebel olib qo'yganimizdan keyin, mo'va yaspiltalar ulab berish, akvinalarni ulab berish bu alohida ish, uni santexnika o'zlar qildi qolar. Biz mebelga buni o'ziga qo'yib beramiz xolos bular. Gaz ustası, gaz o'rnatadi, santexnik suvlarni. Biz bularni mebelga konkret joylashtirib beramiz, aka. Tushunarli. Aytib o'tish kerak ekan, to'g'ri. Xo'p. Ha, gazlar bilan opa ularga. Ularga 8.5 million so'm. Xo'p, keyingi ishimiz qaysi? Keyingi ishimiz bu ishimiz aka. Ko'rsatib ichimni ham. Ha, bu ishimiz aka. Aha. Razmeri 360. Xo'p. Xo'p, chekada barnistoyga joylashtirganmiz. Akvinasi bor. Duxovka, gaz piltasi, vichkasi ichida aka. Endi mana bu taxtchani hali ko'pchilik bu nimaga deydi? Mana xom choy, tuz, buz, narsalarni nabog'dan qo'yib qo'ysa bo'ladi. Mana sochiq qo'yib qo'ysa bo'ladi aka, tepada vishilkalarga. Qarang, mana shu zo'ralarga mana shuna qo'lni yuv bilan. Sinisitili bor, rakinasi bor aka, tepada mana sushulkasi bor. Mana sushulkalar bilan. Zavsko, tayyor hali salafonlar ham ichilmagan bo'lsa aka. Mana barni so'ygan tushishi aka, masalan, meva qo'yadi, bu yerda suvlar turadi, bu yerda tepada rulkasi turadi aka. Endi bu bozordagi uchun uchta qatirmaganmiz, qo'yib turganmiz aka, joyga qo'yganda qatirladi bu narsa. To'liq kullanganda cho'tkib turib o'rnatib beriladi. Bunda ham gaz, u duxovkalargacha borgan ha bunda. Ha, bunda duxovkasi ham bor aka. Bu chekasini shkaf qilganmiz. O'rtasiga polka qo'yib beramiz. Agar masalan, o'z gaz balon shunda moslaganimizda buni gaz balon tushadi deb turib, agar gaz balon qo'yilmasa, bu yerga biz polka o'rnatib beramiz. Tushunarli. O'rtasi tortma bo'lgan aka. Bemalol bedana foydalansa bo'laveradi. Bo'yi nechchi buni? Buning ham aka balandligi 230 bo'lgan. Tepada plafonlari ham bor buni. Hammasida bor ekanda, hozir ko'rsatganlar ikkalasida, narigida, keyin bunda.
Hop, işte abşey gap yok. Şu yem ne mi materyal dedim abi? Inox materyal ki, metal ne svet? Inox materyal, metal ne svet ki, sıfatı en zor akrillerden biyim. Hada uyu bulan mı? Su geyen çıdam ki, mesela 70% akasımız şu renkden bulan. Şunali. Hop, şimdi obşi kampleg kança çıkıyordu? Obşi kamplegimiz akı, maşturuşu 13 milyon son. Maşturuşu 13 milyon son, bunun içi de duhufkası, gaz pıltası, vitişkası içi de. Muike, sensitil, barnes suikası hem içi de akı. Aha, şunali, telefonları geçe. Demek, unutulgen de, mesela lampansı etmi yokmaydı, kulay tomonligi, menge yokkanı, telefonları varligi. Zor egen. Bunu özüge yorgalı beradı, tepede telefonları mantaş kıldırıp koysa akı. Albatta chiroyli turadi unda ham. Olib o'rnatib beriladi-da. Buni ham joyga borib o'rnatib beramiz. Aka sunukkasini qilib beramiz. Tushunarli, вообще go'zal bo'libdi. Masalan, buni ham rasetkalari bormi? Ranglarimiz bor, aka. Masalan, mokri svetdagilarimiz bor, ularda mebelda boshqa qarashnivilarimiz bor, aka. Masalan, gulli desa gullilarimiz bor, aka. Oq ko'k desa oq ko'k. Qanaqa rang ma'qul kelsa, shunaqa ranglarimiz bor. Ko'rsatamiz, tavsiya qilamiz. Qaysi biri ma'qul kelsa, shundan tayyorlab beramiz, aka. Xo'p, bo'ladi. Hozir ishlarimiz nima? Sizlarmi? Ha, mashaq, hozir mavi metrni aytaylik, aka, buni pagonni metrga hisoblaganimizda 2 million 200 ming so'mdan hisoblab tayyorlab beramiz. Nima kiradi? Ichida bitta moykasi, bitta sushilkasi ichida bo'ladi, aka. Ha, qolgan narsalari, masalan, duxovka, gaz pultalar tanlab beradi, unga qarab kelishilgan summadan alohida qo'shiladi ular, aka. Barnes stoykalari. Moyka sushilkasini ichida qilib beramiz biz, aka. Masalan, qarang, barnes stoykani olib tashlasa, narx pasayadimi yo'q? Narx pasayadi. 700 ming so'mga mana shu ishni narxidan chiqib ketadi. Yo'g'i? Ha. Barnes stoykani o'ziga. Tushunarli. Dostavkalarni ham so'radik. Mobodo qarang, Qirg'iziston obunachilarim bor. Qirg'izistondan bor, Tojikistondan, Qozog'lar bor misolda. So'rab qolsa mobodo ko'proq foizi menimcha Qirg'izistondan. Uchalar aytganda, dostavka qanaqa bo'ladi agar so'rab qolsa? Aka, uni chegaragacha yetkazib beramiz, do'stikgacha yetkazib beramiz. Yaqin uni chiqsa, aka. Hop, tayyor qilib beraman, yig'dirish bo'lsa bo'ladi. Yo, o'tib yig'ib ber desa, narxlarini gaplashamiz, mana shu davomishni pul qo'shiladi ularga. Biz masalan bog'da keldilarimiz, boshqalar qo'shimcha bo'ladi. Hop. Shunday bo'ladigan bo'lsa, shularni kelish bo'lsa, o'tib qilib beraveradi. Iloji bor ham. Ilojisi bor. Bo'lmasa chegaragacha yetkazib beramiz, yo'q, o'zlar olib o'tib ketishib o'tirib, o'sha terish bo'lsa bo'ldi, qil, tayyor qilib ham beraveradi. Chegaragacha, lekin besplatni. Ha, yo'rgacha besplatni. Besplatni olardi. Tushunarli. Hozir asosiy ishlarimiz shular, keyin o'rnatilgan ishimiz ham bor, videoni davomli qo'yib olsak bo'ladi. Ha, xudo xolasa uni qo'yib beramiz, aka. Xudo xolasa o'shaqa masalan o'zingizlar tasavvur qila olasizlar, uyga o'rnagandan keyin qanaqa bo'ladi. Keyin Rustamxon, qarang, o'rnatilishdan oldin misol, oshxona qurishdan oldin men o'ylayman, tochkalar qo'yib ketsizlarmi, maslahatlashsa yana ham yaxshiroq bo'ladi, misol, tok, suvniki, ha? Albatta, aka. Sizlarga aytish kerak bo'ladimi deymanda. Endi masalan o'zi qayerga qo'yishlari aniq bo'lsa, shu yerda dizayni aniq bo'ladigan bo'lsa, dizayn bilan qilayotgan bo'lsa qo'yib ketsa bo'laveradi, joylashtirib, yoki masalan kafelda necha-nechiga bosilishi tushunilmayotgan bo'lsa telefon qilib so'rasa ham bo'ladi, yoki zakaz berishdan oldin boradigan bo'lsa chizmalarini chiqarib chertojlarini chiqaramiz-da, qayerga razvedka, qayerga suv tochkasini olib kelib qo'yishlarini точно chizib beramiz. Endi 2 xil, 3 xil variantni qilib beramiz-da, qaysi variant ma'qul kelsa tanlasa, shunga qarab tochkalarini chizib berib kelamiz. Mebel borguncha u narsalarni qilib beradigan bo'lsa, o'ziga ishlatgan udobniy bo'ladi. Ha. Agar juda ko'pchilik, ko'pchilik emas, odatda odamlar fartuk qilib qo'yadi. Aha. Kafe. Mobodo qilib qo'ysa shu holatda olib borilmaydi, unga zakazga yasaladi, to'g'rimi? Zakazga tayyorlanadi. Bu narxi arzonroq bo'ladimi? Narxi metrdan 100 ming so'mdan chiqib ketadi, aka. Kafeda hisob. Metrdan 100 ming so'mdan chiqib ketadi kafelga. Tushunarli. Ha, yo'q, kafel bilan esa 2 million 200 ming so'mdan tushadi, aka. Tushunarli. Demak, azizlar, hozircha shular, ha, hozircha shular. Videoni albatta qo'shib yuboramiz. O'rnatilgan ishi bor ukamizni xonadonga, shuni ham videoni davomli qo'yib yuborsak, shu sizlarga bir tasavvur qolasizlar uylarga qanday o'rnashini. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, sizlar bilan Rustamxon akalarimiz qo'llagancha video qildik. Pokatsin. O'zingizga ehtiyot bo'linglar.